Hop, devam ettirəm zunda yenə. Color balance deyəni var. Şunu yaxdım. İndi bəyədə shadow, mənim ton deyən qısmıdır. Shadows, yəni ki, sayələr. Midtones, yəni ki, orta rənglər. Ki, highlights, yəni ki, yorqun rənglər. Şunları göz gəltiş kirtədi. Najot ta'lim veb dizaynerlik kurslariga taklif etadi. Bu kurslarda siz veb dizaynerlik dasturlari, Adobe XD, Adobe Photoshop dasturlarining UX, UI-ga asoslangan barcha funksiyalarni mukammal tarzda qo'llashni va veb, mobil, desktop ilovalari uchun dizayn tayyorlashni to'liq nazariy va amaliy o'rganasiz. Google, Apple, Microsoft kompaniyalarining dizayn tillarini to'laqonli o'zlashtirib, veb dizaynerlik kasbini egallab chiqasiz. Shu bilan birgalikda buyurtmachi bilan ishlashda ahamiyat berish kerak bo'lgan muhim qoidalar va masofaviy tarzda ishlash uchun ko'nikma va tajribalarga ega bo'lasiz. Dizaynerlik kurslari davomida mashhur dizaynerlardan mahorat darslari o'tiladi. O'rganish jarayonlari esa to'liq amaliy tarzda olib boriladi. Kursni muvaffaqiyatli tamomlaganingizdan so'ng sizga sertifikat beriladi hamda yuqori maoshli ish taklif etiladi. Murojaat uchun telefon 99 828 0011. Shadows'ga koydum birinci. Keyin tepa kısmıda 3'te renk verilgen bir tarafıda, ikinci renk tarafıda ise RGB, ikinci tarafıda mənim Smic deyilen nesi var. CMYK dediğimizi, kudu için yok şeyler renkler verilgen. Hop, prosto K yok iken bir adı. Hop, Shadow'ga etibar veremiz. Bunda ne makul yaptı? Şu sayelerge asosan bana, pasetre deyilen bulsam, renglerini o'zgartiradigan bo'lsam, asosan soyaga o'zgartirish kiritayapti. E'tibor bersak, mana e'tibor bersak, dizayndagi soyalarga ko'proq o'zgarishlar qilyapti. Ya'niki, misol uchun mana shu qo'llar, mana atrofdagi soyalar tushib turdi. Shu soyalarga bir diqqat bilan qarasalar, soyalarda aksariyat o'zgarishlar soyalarda bo'lyapti. Mana bularning rangi turibdi-da, lekin ko'proq mana shu soyalarga tegib ketgan hamma o'zgarishlar. Midtone degani var, yani ki bu hazır. Bunları 0'ga çürüp koyalım hazırca. Orta renkler. Orta renkler kaysa indi, misal için umumi fon dozu, umumi orta renk hesablanadı. Keyin yorqin bo'lmagan, undan sal kuchsizroq bo'lgan renkler midtone hesablanadı. Bu ham xuddi shunday renkler holatini balansirovka qilishda, uni moslashda ishlatiladigan imkoniyat hisoblanadi. Xo'p. Buni ham qisqacha tushundik, ya'niki nimaligi haqida. Keyingisiga o'tamiz. Black and white degan qismiga o'tayapmiz. Xo'p. Bunda nimalar bor? Xo'p. Buni ham avtoga qo'yadigan bo'lsa, avtomatik o'zi taklif qiladi. Qanaqa misol uchun bu yoqda ranglarni daraja bo'yicha o'qisak bo'ladi. Misol uchun mana qizilni bilamiz, qaysilar qizilligini mana misol uchun qizilni oppoq qildim, qayoqda qizil bo'lsa shu narsalarni oppoq holatga keltirib tashladi. Yoki mana juda pasaytiradigan bo'lsam qizil ranglarni juda ham qora holatga olib kelib qo'ydi. Ya'niki bu yoqda o'sha nima desam chorni beli holatda o'sha ranglarga o'zgartirishlar kiritish mumkin. Keyin bu yoqda presetlari bor buni ham standart. Bularni ham ko'rishimiz mumkin shunaqa. Endi keyin mana bu tint degan narsa bor. Tint nima? Xuddi boyagi hue saturation da qildik-ku, color wise degan imkoniyat bor edi. Bunda ham xuddi shunaqa narsa. Faqat qora bilan emas, boshqa ranglar bilan ham xuddi shunaqa moslasa bo'ladi. Misol, haligi o'sha eski dizaynimizda qilingan rang taxminan mana bu rangida shunga o'xshab ketadigan rang. Xo'p, misol uchun avto qilsam, mana bu standart holatini ko'rsatyapti. Endi bu yoqdan nima qilsak bo'ladi? Presetlardan yana o'zgartirish kiritsa bo'ladi. Darker qilsam, prosta darker qilsam, preset o'zgarsa, umumiy funksional bayoqda tayyorlab olgan anuvamam o'zgarib ketib qolyapti. Ya'niki, sozlab olgan sozlanmam ham o'zgarib ketyapti. Preset bu shablon hisoblanadi. Shuning uchun customga qo'yib, o'zimiz mustaqil bu yoqdan tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi, nima xohlayotgan bo'lsak. Shu narsani
keyin qaranglar, men burchak qismiga bossak, hammasida bor bu narsa. Burchak qismida men bu o'sha properties qismini burchagidagi tugmaga bosadigan bo'lsak, save black and white preset degan narsa bor. Shuni bosib, misol uchun o'zimiz boyagi hozir tuzgan narsamizni preset sifatida, ya'niki shablon sifatida saqlab olsak bo'ladi, misol uchun my preset deb qo'yaman. Keyin mana mana shu yerda my preset degan narsa qo'shilib qoldi. Mana misol uchun blue filterga qo'ygan paytimiz, keyin mana o'zimiz tuzib olgan presetga yana qo'yib turib, undan foydalanib ketsak bo'ladi. Xo'p. Keyingisi foto filter degan qismi bor ekan. Foto filtrga o'tdik. Bunda birinchi stepada har xil filtrlar berilgan, suratda o'sha filtr holatini o'zgartirish uchun. Nimagadir density ko'tarilgan, juda kam o'zgartirish qilyapti. Masalan, cooling filter qiladigan bo'lsa, ya'niki sovuq ko'rinishdagi dizayn qiladi. Bu ko'proq to'q rasmlarda seziladi, to'qroq misol uchun qanaqadir orqa fondimda shaharmi shunga o'xshaganmi deb qorong'uda tushirilgan narsa bo'lsa seziladi bu narsa. Hozir Unsplash deb bitta yaxshiroq variant optirib ishlatib ko'ramiz. Tag wallpapers, architecture, business, work, travel, fashion. Travel'dan şeyli için. Aşk velisepet talayla. Xo'p. Foto filtrga qo'yaman bu yoqdan. Mana hozir warming holatida turibdi, ya'niki o'sha ya'niki boyagi issiqlikda, ya'niki mana bu ob-havo holatini ko'rsatib beryapti. Suratda ham o'sha narsani his qilish mumkin suratda. Mana misol uchun hozir sovuq havo ko'rinishidagi dizayn bu. Ya'niki misol uchun ana fondimda qarab turib odam o'sha sovuq vaqtda olingan deb turib o'ylaydi, misol uchun ko'rgan odam. Yoki Mametga kolorga o'ziga qo'yib turib, xuddi shu narsani o'zimiz bersak ham bo'ladi. Misol, deylik, rangni o'zimiz tanlasak bo'ladi bu yoqdan mana. Misol uchun bunaqa qilib turib qizg'ish rangga qo'yadigan bo'lsam, umumiy fon ham qizg'ish rangga o'zgardi, faqat bu narsa jig' unaqa kuchli sezilmayapti. Densityni ko'targanimiz sari bu narsa bizga seziladi. Mana endi haddan tashqari maksimum darajada ko'tarib qo'ydim. Xo'p. Mana men vaqti endi sovuq havoni juda kuchli ko'rsatib olyapti. Mana odatda unchalik darajada emas, mana bunday darajada ko'rinadi sovuq havo. Maksimum ko'rinsa, shunaqa sezilib turadi. Xo'p, xuddi shunaqangi holatda filtrlash imkoniyatini beradi. Foto filtr imkoniyati. Diplom talab qilinmaydigan sohalarni o'rganing. Zamonaviy kasblar sizni kutmoqda. Grafika, marketing, dizayn, dasturlash. Zamonaviy kasblarni o'rganishni bugundan boshlang. Najot ta'lim. Xo'p. Yes. Xo'p, keyingisi. Mana channel mixer degan narsa bor. Shunga qo'ydik. Xo'p, bu yoqda ham alohida presetlari bor ekan. Shulardan boshlaymiz ko'rishdi. Mana presetlarni o'zgartirdim. Black and white degan preseti bor ekan. Ya'ni chorno-beli holatga o'girdi. Hammasi o'zi chorno-beli ekan bu yoqda. Faqatgina misol uchun bu yoqda o'zgarayotgan narsa qaysidir narsalarga, ya'niki och deylik, ranglardagi misol uchun kontrastlari o'zgaryapti. Prosta, ya'niki
Misol uchun qizilni mana umumiy dizaynda o'zi ko'p joyda qizil bormi deyman deb tushirib olyapti. Xo'p, endi mana misol uchun green ga qo'ydim. E'tibor bersak, mana mana bu yerdagi gullar qizil rang, ya'niki qizil rang anovi aksiga mana bu yashilga bo'lyapti, ya'niki yashil rangga aylanyapti. Agar bunu buyoqqa tushirib, bunisini ko'tarsak qanday bo'lar ekan? Bu ya'niki ko'kdagilar naborot anovga bo'lyapti. Ko'k ko'kka, qizil qizilga bo'lyapti. Shunaqa joylarni almashtiryapti. Xuddi shunaqa qilib turib, ya'niki bu yoqda nima bo'lyapti? Ranglarni o'rnini almashtirish bo'lyapti asosan. E'tibor bersak, mana sariq o'rniga qizil bo'lyapti, shunga o'xshagan narsalar. Ko'proq o'sha ranglarni mix qilish bilan har xil turdagi o'sha dizaynga erishish mumkin bu yoqda ham. Shunga o'xshash imkoniyatlar bu yoq. Asosan bu yoqda surat ustida ishlash bilan shug'ullanadi asosan mana shu adjustment layer imkoniyatlari. Xo'p, keyingisi color lookup degani bor ekan. Shunga qo'yamiz. Color lookup. Xo'p. Bu yoqda bunda ham asosan shablon bilan ishlanadigan narsalar, ya'niki bu yoqda tayyor shablonlar bor. Misol uchun deylik qaysi biriga qo'ysak ekan? Mana bittasiga qo'ydim. Mana misol uchun bu yorqinroq qilib ko'rsatyapti. Mana originali qanday holatda, bu qanday holatda? Xo'p. Yana bitta boshqa. Tension green degani juda chotki holatda ko'rsatib beradigan stillari bor ekan. Xo'p. Fall colors degani bor ekan. Bu ko'proq sal anu eski stilda ko'rsatar ekan. Foggy night degani bor ekan. Mana bu xuddi kani kechki paytda tushirilgan qanaqadir anu nima desam ekan. Ko'proq o'sha anmansam ekan holatni umuman boshqacha tasvirlab beryapti dizaynda, ya'niki ko'rgan odam ani kechki paytda olingan, kechasi tushayotgan vaqtda suratga olingan surat deb o'ylaydi, lekin umuman aslida boshqa vaqt. Ko'rinishdan ancha farq qiladigan presetlar bor. Xo'p. Buni ham shu yoqda pauza qilib turamiz.